В Узбекистане где-то лет 30 назад было сколько там, процент, миллионов 15, наверное, да, 18. Сейчас в Узбекистане, значит, 38 миллионов человек. Да. O'zbekistonda 30 yilcha oldin 15-18 million odam yashagan. Hozir esa 38 million kishi. Har yili aholi 1 millionga oshmoqda. Har yili. Tushunyapsizmi, barchasi qanday tez o'zgarmoqda? Albatta, biz mehnat bozorida ham, ijtimoiy sohada ham ko'plab masalalar borligini tushunamiz. Barchamiz buni anglaymiz. Социального характера и на рынке труда, мы все это понимаем. И мы договорились с Шавкатом Миромоновичем, что мы вот эти миграционные вопросы будем решать вместе. Почему? Потому что Shavkat Miromonovich bilan migratsiya masalalarini birgalikda hal qilishga kelishib oldik. Chunki bizda mehnat bozori bugun qanday ahvolda ekani ma'lum. Sizda ma'lum darajada bosim kuzatilmoqda, lekin nima qilishni birgalikda kelishib oldik. Rossiyada ishlashni xohlaydigan odamlarni tayyorlash masalasini hal etamiz. Bu rus tilini, rus madaniyatini o'rganishga taalluqli va hokazo. Bunda butun boshli reja bor. Umid qilamanki, bularning barchasini biz tashkil etamiz. Bu yerda yoshlar bilan ishlashning o'zi ham juda muhim va ahamiyatli. Bu borada sizning fikringizga to'liq qo'shilaman. И само по себе очень важно и ценно — это работа с молодыми людьми. Здесь я полностью с вами согласен.